Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Eslatib o'tamiz, kanalimizning doimiy hamkori AdnexBet kompaniyasi. Ushbu kompaniyadan ro'yxatdan o'tib o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Food promo kodini terib, bonuslarga ega bo'ling. Sayt manzili kommentariyada. Braziliyaning 2019-yildagi eng yaxshi legioner futbolchisi aniqlandi. Liverpool darvozaboni Alisson Samba gol sovrinini qo'lga kiritdi. Bu sovrin Yevropada o'ynaydigan eng yaxshi braziliyalik futbolchiga beriladi. G'olib jurnalistlar, futbolchilar va internet foydalanuvchilar o'rtasidagi ovoz berish natijalari ko'ra aniqlanadi. Yakuniy natijalarga ko'ra 27 yoshli darvozabon 35.100% elektorat ovoz bilan g'olib bo'ldi. Ikkinchi o'rinda 23%, 48% ovoz bilan yana bir Liverpool a'zosi Roberto Firmino, uchinchi o'rinni esa 10.46% ovoz bilan PSG himoyachisi Thiago Silva egalladi. Liverpool yarim himoyachisi Fabinho 4-chi, PSG hujumchisi Neymar 5-chi bo'ldi. Ushbu sovrin 2008-yilda ta'sis etilgan. Uning birinchi g'olibi Milanning sobiq futbolchisi Kaká bo'lgan. Shuningdek, nominatsiyada Neymar va Thiago Silva 3 martadan, Luis Fabiano, Felipe Coutinho, Maicon va Firmino 1 martadan tengsiz deb topilgan. Juventus Kulusevski transferini e'lon qildi. Juventus Atalanta yarim himoyachisi Dejan Kulusevskiyni sotib olganini e'lon qildi. Tomonlar 2024-yilning iyulgacha mo'ljallangan shartnoma tuzishdi. Mavsumning birinchi yarmini ijara asosida Parmada o'tkazgan 19 yoshli futbolchi yozgacha shu klubda qoladigan bo'ldi. Juventus Dejan uchun 35 million yevro to'laydigan bo'ldi. Bu qiymat bonuslar hisobiga 44 million yevroga yetishi mumkin. Avvaro Kulusevski Turin klubida yiliga 2,5 million yevro maosh olish haqida aytilgandi. Noyerga Bavariyaning bir taklifi ma'qul kelmadi. Bavariya darvozaboni Manuel Noyer Schalke posboni Aleksandr Nyubelni sotib olishdan norozi. Bildning xabariga ko'ra, Myunxen klubi sport direktori ushbu transferni Noyer bilan muhokama qilgan va yangi mavsumda Nyubelga 15 ta o'yinda maydonga tushish imkoniyati berilishi borasida aytgan. 33 yoshli darvozabon buni ma'qullamagan, chunki u har o'yinda, shu jumladan o'rtoqlik bahslarida ham maydonga tushishni xohlaydi. Avvorak Bavari 23 yoshli Nyubel bilan 5 yillik shartnoma imzolash haqida aytilgan edi. Rabioga Angliya Premier Ligasining ikki klubi qiziqmoqda. Juventus yarim himoyasi Adrien Rabio faoliyatini Angliyada davom ettirishi mumkin deb xabar beradi Sport Media Set. 24 yoshli o'yinchiga Arsenal va Everton qiziqmoqda. Ingliz klublari Rabioni 25-30 million yevroga sotib olishlari mumkin. Eslatib o'tamiz, Rabio Juventusga yozda erkin agent sifatida o'tgan edi. Fransiyalik futbolchi bu mavsumda A seriyada 9 ta o'tkazdi, ammo birorta gol urgani yo'q. Milan Ibrahimovichni taqdimotini o'tkazdi. Los Angeles Galaxy klubi va Shvetsiya milliy jamoasining sobiq hujumchisi Zlatan Ibrahimovich Milan bilan rasman shartnoma imzoladi. 38 yoshli futbolchi Rossoneri tarkibida 21 raqam ostida o'ynaydigan bo'ldi. Uning mehnat bitimi 6 oyga mo'ljallangan va yana 1 yilga uzaytirish imkoniyati ham bor. Qayd qilish joizki, Zlatan 2010-2012 yillarda Milanda o'ynagan va 85 ta o'yinda 56 ta gol urgan. Manchester United yanvarda 2 futbolchini olmoqchi. Manchester United bosh murabbiy Ole Gunnar Solskjaer klub rahbariyatiga murojaat qilib, jarohat olgan Scott McTominay va Paul Pogbaning o'rnini yangi futbolchilar bilan to'ldirishni so'ragan. The Independent xabariga ko'ra, Norvegiyalik mutaxassisga o'rta chiziqni mustahkamlash uchun James Maddison va Jack Grealish nomzodlari ma'qul kelmoqda. Shunday bo'lsa-da, Aston Villa o'z yetakchisini qishda qo'yib bormoqchi emas. Leicester esa Maddison bilan yangi shartnoma imzolash harakatini boshlagan. Avvorak Manchester United Benfica yarim himoyachisi Jetson Fernandesh xizmatiga qiziqish bildirayotgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Deligit nima uchun Barselonaga o'tmagani ma'lum bo'ldi. Juventus himoyachisi Matheus Deligitning agenti Mino Raiola mijozining nega Barselonaga o'tmagani haqida aytib berdi.
Barcelona ish osonlikcha bitdi deb o'yladi. Ular Frenkie de Jong Barcelonaga o'tgach, uning izidan De Ligt ham keladi deb hisoblashdi. Barcelona nega Matthijs bilan shartnoma imzolamoqchi ekan haqida rost gapirmadi. U oddiy futbolchi emas, Gerard Pique kabi obro'li himoyachi chetga chiqib qoladi deb o'ylaysizmi? Matthijs pul haqida o'ylayotgani yo'q, u maydonga tushib futbol o'ynamoqchi deb Rayola so'zlarini keltirmoqda Marca. De Ligt Ajaxdan Juventusga 85 million yevro evaziga o'tdi. Bu mavsumda 17 o'yinda maydonga tushib bitta gol urdi. Leon Dembele'ni Chelsea'ga sotmadi. Chelsea klubi Leon hujumchisi Moussa Dembele xizmatiga qiziqish bildirmoqda. Foot Mercato xabari ko'ra, londonliklar fransuz uchun 40 million yevro taklif qilishgan edi. Ammo Leon Dembele'ni qishda sotmaslikka qaror qildi. Katta ehtimol bilan Chelsea yangi taklif jo'natadi. Bitimga hujumchi Olivier Giroud qo'shib berilishi ham mumkin. Bu mavsumda 23 yoshli Dembele Lyon tarkibida barcha musobaqalarda 25 ta o'yinda maydonga tushib, 10 ta gol urgan va 2 ta golga uzatma bergan. Barcelona Vidalni Interga sotmadi. Barcelona yarim himoyasi Arturo Vidal qishda Interga o'tmaydi. Kope xabar ko'ra, Arturning jarohat olishi va Carles Alenyani klubni tark etishi natijasida kataloniyaliklar chililik futbolchini tarkibda qoldirishga qaror qilishgan. Bu mavsumda 32 yoshli Vidal barcha musobaqalarda 19 ta o'yinda maydonga tushib, 5 ta gol urgan va 1 ta golga uzatma bergan. Uning shartnomasi 2021 yil yozigacha amal qiladi. Avvalroq Arturo Barcelonada juda kam o'yin amaliyotiga ega bo'layotgani sababli klubni tark etish haqida xabarlar tarqalgan edi. Aubameyang Arsenalni tark etishi mumkinligi haqidagi xabarlarga izoh berdi. Ingliz matbuoti ko'p gapni yoqtiradi. Hozir 100% Arsenaldaman deb Aubameyang so'zlarini keltirmoqda RMK. Avvalroq matbuotda Aubameyangning Realga o'tishi haqida xabarlar tarqalgan edi. Bu mavsumda gabonlik futbolchi Arsenal tarkibida barcha musobaqalarda 21 ta o'yinda maydonga tushib, 13 ta gol urgan va 2 ta golga uzatma bergan. Inter Eriksen bilan muzokara boshladi. Londonning Tottenham klubi yarim himoyachisi Christian Eriksen faoliyatini A seriyada davom ettirishi mumkin. Sky Sport portalining yozishicha, Inter Eriksen bilan muzokaralarni boshlab yubordi. Futbolchining Tottenham klubi bilan tuzgan shartnomasi 2020-yilning yozida o'z yakuniga yetadi. Shuning uchun u boshqa klublar bilan muzokara olib borish huquqiga ega. Shuningdek, Eriksenga Angliyaning Manchester United va Fransiyaning PSG klublari ham jiddiy qiziqish bildirmoqda. Tottenham 27 yoshli futbolchini yozda erkin agentga aylanishini oldin olish maqsadida qishki transfer bozorida sotib yuborishga tayyor. Realning bir qator futbolchilari safga qaytdi. Madridning Real klubi futbolchilari Marcelo va Lucas Vazquez jarohatidan forig bo'lishdi. Bu haqda Marca nashri xabar tarqatdi. Ular allaqachon umumiy guruh mashg'ulotlariga qaytishgan. Ikkala futbolchi ham La Liganing keyingi turda maydonga tushmaydi. Jamoa bosh murabbiy Zinedine Zidane ularning sog'lig'i bilan hazillashmoqchi emas. Shuningdek, yarim himoyachi James Rodriguez ham jarohatidan to'liq tiklangani aytilmoqda. Ular Saudi Arabistonda o'tkazilgan Ispaniya Superkubogi doirasidagi uchrashuvlarda maydonga tushishlari mumkin. Eslatib o'tamiz, Real 8 yanvar kuni Superkubok yarim finalda Valensiya bilan to'qnash keladi. Saloh 5 mavsumdan beri chempionatda kamida 10 ta gol urmoqda. Liverpool hujumchisi Muhammad Saloh Angliya Premier Ligasining 21 tur doirasida bo'lib o'tgan Sheffieldga qarshi o'yinda bitta gol urdi. Bu 27 yoshli futbolchi uchun Angliya chempionatining ushbu mavsumdagi 10-chi goli bo'ldi. Shu tariqa Saloh ketma-ket 5 mavsumdan beri milliy chempionat doirasida kamida 10 ta gol urmoqda. U bu ishni 3 marta Liverpool safida, 2 marta Roma tarkibida amalga oshirgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.